Mana, xudo xohlasa, fundamentlarimizni qilib yotibmiz. Mana kechqurun mana ustalarimiz. Usta aka, hormang. Salomat bo'ling. Ey, yashang, yashang mana. Hoppa. Gap yo'q, mana moshinani свет ini yorug'ida. Usta akalarimizga ham респект, xudo qo'yasizlar. Ozod buni fonar yoqib turibdi, ha, Ozod? Ha? Ha? Ha. Yasha, молодец. Mana. Yashanglar, yashanglar. Xudo xohlasa. Шлакоблок larimiz kelib tushgan mana. Hammani bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha-barchaga, hammaga rahmat deymiz. Mana usta akalarimiz. Ey, yashang sizlar, yashang. Charchamayapsizlarmi o'zi? Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Evet. Gap yo'q. Gap qo'yish mumkin. Evet, xudo xohlasa. Bugun bizni Beshyog'och choyxonasi choyga aytgan mana usta akalarimizni ozgina qoldi. Bugun ketamiz, xudo xohlasa. Ha, Beshyog'ochga boramiz. Charchab qolmayapsizlarmi o'zi? Evet, молодец. Qanday bo'lyapti? Mana zo'r bo'lyapti. Yo'q. Hak yonimda. Gap yo'q. Biz bilan birga yelkama-yelka turgan barcha mehrli insonlarimiz hammasiga rahmat deb qolaman. Siz bilan xudo xohlasa bu navbatdagi jannatdan bir qasr deb nomlangan uyimizni ham bitkazamiz. Rahmat sizlarga.